Dek, lan endi. Aga, Temir profillarga keldik. Temir profillarning narxi bo'ladi hozir, abzori so'ragan uchun. Aga, ugonliklarmiz. Ugonlik. Ha, boshqa turganlardan mushlay ko'raylik. Ugonlikning 4 ga 4 ti bor. 4 ga 4 ni 3,5 stenaligi, 4 stenaligi bor. Narxini 4 ga 4 ni 3,5 ni 17 ming so'mdan, 4 stenasini 20 ming so'mdan beramiz. 5 ga 5 bor. 5 ga 5 ni ham 3,5 taligi. Assalomu alaykum aziz obunachilarimiz, assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, aka-ukalar. Uyingizni zamonaviy qilib ta'mirlamoqchimisiz? Unda Natijnoy patolog xizmatlarimizdan foydalanishingiz mumkin. Bejirim chiroyli ajoyib ko'rinishga ega bo'lgan natijnoy xizmatlarimiz endilikda O'zbekiston bo'ylab sizning xizmatingizda. Sifatli 100% garantiyaga ega bo'lgan bu natijnoy patologlarimiz faqat sizlar uchun xizmat qiladi azizlar. Pastda ekranda qo'lingizga ustalarimizning nomerlari yozilgan bemalol telefon qilib bog'lanishingiz mumkin. Natijnoy xizmati yaxshi kunlaringizda faqat sizlar bilan birga. Nima deb yotamiz nachi? Ha. Bugun murodaga tug'ilgan kunlarimi? Endi uni matarlar, uni tabriklaysan. Ha, ana. Har kimda kanal maksimal darajada poddishga obuna bo'linglar. Like bosib, undan da qiziq videolar chiqib boradi hali. Ko'p. Ha? Yo'q, men hech qanday. Yo'q. Yo'q, ham video bo'ladi. Darvoza uchun listamiz bor. 1-ga 2 listamiz darvoza uchun 1.25 ga 2.5 ni 1.5 stenaligi, ana u 1.25 ga 2.5 ni 1.8 stenaligi. 300 ming so'm, 400 ming so'm, 500 ming so'mdan hammasini kelishadi, yana o'zi. Kelishadi. Tavrik arakamiz bor. Tavrik arakani 3 metrligi, 4 metrligi bor. Buni narxini 5800 so'mdan qilamiz. Yevroizol bor. Yevroizolni faldaligi 5 falda varianti bor. 145 ming so'm, 165 ming so'm. Despe. Old kvadratli desfelarimiz o'zi 3 xil bor. Rossiya, Murmanskisi 330 ming so'm, FMK ning birinchi sort, ikkinchi sort bor. Permni birinchi sort variantini 380 mingdan 350 ming so'mdan ikkinchi sortdan qilib beramiz. Tunika uchun, gipsokarton uchun, chenal uchun ishlaydigan rekamiz bor. 3K 6 rekamizning narxini 5 ming so'mdan beramiz. 5 ming so'm. Так. Tomonda ustli tulishi narsalar. Tupli tulishi. Ustli tulishi uchun bazalt, stiklovata, minivata, penaplas, penaplex, minivat varianti chelishuk. Bazalt tosh tola bo'ladi, 7 kvadrat ketadi bitta pachkasi, 5 sm qalinligi. Buni narxini 260 ming so'mdan qilib beramiz. Stiklovata faljaligi bor, 5 faljasi bor. 5 faljasi narxi 150 ming so'm, faljasi narxi 200 ming so'mdan. Minivata, minivata narxini 360 ming so'mdan qilib beramiz. Penaplas bilan penaplexlarimiz 2 dan 5 gacha razmer bor. Ikkiligi narxi 12 ming so'mdan 35 ming gacha, 13 ming so'mdan 33 ming gacha penaplexlarimiz narxlari. Plastik. Osh. Plastiklarimiz plastikni 6 metrlik, 4 metrlik variantlarimiz bor. Bularni Toshkentda plastiklarimiz bor, Buxoroniki bor. Toshkentni plastigini, patologiyalarini kvadratini 23 ming so'mdan 19 ming so'mdan Buxoronikini qilib beramiz. 19. Bu tomonda 4 metrlikda, 6 metrlikda, qanaqa metrdan qilsa hammasidan bor. Variant ko'p, o'zi kecha yutirganmiz. Ma'qullan kelib tanlab olib ketdim. Xolagan variantlaringizdan biri. Shunday. Endi faqatlarni ko'ramiz. Qanday qilaman videosi bo'ladi hozir. Narxlari hammasi qiziqqanlar bo'lgan bo'lsa profillar gipsokarton, plastik, tunika fon saydi uchun profillarimiz bor. Profillarimiz patologiyalarining narxlari 12 ming so'mdan 20 minggacha bor. Qadoylarni aytib o'taman. Demirni uchligini 16 ming so'm, 15 ming so'mdan, 3,5 taligini 17 ming so'mdan, 4 ligini 19 mingdan qilib beramiz. Napravlashlar 10 mingdan 12 minggacha bor. Stenovoy, stenovoy profillarimiz narxi 5 ga 5 ning narxini 19 ming so'mdan, 8 ga 5 ning narxini 28 ming so'mdan, 10 ga 5 ni 2 xil tarshinasi bor. 3,5 ni 31 mingdan, 3,5 taligini 54 ligini 35 mingdan qilib beramiz. 35 mingdan. Faner. Faner. Mavioda sibir panelimiz bor. Kecha surdik.
Razmeri 1.20 ga 2.5 bo'ladi. Bu apalavkaga, polga, umuman nima deb xolasa shunday ishlatiladi. Narxini 460 ming naqd beramiz. Panelalarimiz bor. A, svetsiz panel mudo? Shuna tepada shtamp bor. Endi yozuv ko'rinarmikan buni? Shu. Panela. Panelani 03 dan boshlangan panelalarimiz to 1.8 gacha panelamiz bor. Bular narxlari 75 milliondan 280 minggacha. Qada o'ylari, 3 ni 75 ming so'm, 4 ni 100 ming so'mdan, 5 ni 115 ming so'mdan, 6 ni 120 dan, oxiri bor 1.8 ni 280 mingga beramiz. Desde 5 kvadratlik Surxondaryo. Ha, desde. Printor desangiz bor, buning 2 xil varianti bor. 200 ming so'm, 225 ming so'mdan chiqayotgan variant, bu 225 ming so'mligi. Laminat desde yonida. Lana desperimiz narxini 360 ming so'mdan qilamiz. 360. Bu tomonda devdalarimiz bor. Bu kraskali bo'ladi, bu devdalarimiz. 4 va 7 kvadratligi, 5 va 4 kvadratligi bor. Buni narxini 125 ming so'mdan 4 va 7 kvadratligini, 125 ming so'mdan 5 va 4 kvadratligini qilamiz. 5 va 4 kvadrat. Sim 6 va 8 sonlarimiz bor. Bularni metrini 6 ligini 1800 so'mdan, 3200 so'mdan 8 ligini beramiz. Temir profili. Ha, temir profili alohida bo'ladi. Tak, mana endi aga temir profillarga keldik. Temir profillar narxi bo'ladi hozir abzori so'raganlar uchun. Aka, ugonliklarimiz. Ugonlik. Ha, boshqa turganlardan boshlayveraylik. Ugonlikni 4 ga 4 bor. 4 ga 4 ni 3.5 stenaligi, 4 stenaligi bor. Narxini 4 ga 4 ni 3.5 ni 17 ming so'mdan, 4 stenasini 20 ming so'mdan beramiz. 5 ga 5 bor. 5 ga 5 ni ham 3.5 taligi, 4 ligi bor. 5 ga 5 ni 3.5 ni 22 ming so'mdan, 5 ga 5 ni 4 stenaligini 28 mingdan beramiz. 63 talik yo'lligimiz bor. 63 talik. 63 talik yo'lligimizning narxini 36 ming so'mdan beramiz. Shvillerlarimiz bor. 8 ga 5, 10 ga 5 shvillerlarimiz bor. Buning narxini 54 ming so'm, 65 ming so'mdan beramiz. Xo'sh, armatura. Armaturalarimizni Bekobod zavod bor, i sex armaturalarimiz bor. Zavod armaturani 8 ligini 3400 dan, 10 ligini 5000 dan, 12 ligini 7000 dan, 14 ligini 9300 dan, 16sini 12000 dan, 18sini 15500 dan, 20sini 19500 dan, 22sini 23500 dan, 28sini 41000 dan beramiz. Sexni 12si 5300 so'm, sexni 14i 7200 so'm, sexni 16sini 9500 dan beramiz. 9500. Turba profil. Profillar endi. Xo'sh, turba profillar bu tomonda. Profillar. Hozir turba profillar narxini yozamiz. Turbamiz. Profillarimizni 2 ga 1 profildan 12 ga 8 gacha bo'lgan profillarimiz bor. Buni hammasini bitta-bitta aytsam, ketib ketish kerak o'zi. O'shaning uchun narxlarni aytib o'taman. Tak, 12 ga 8 profilimizda 60 mingdan 100 minggacha profillarimiz bor, stenasiga qarab. 10 ga 10 profillarimizni narxini 45 ming so'mdan boshlangan 90 minggacha bor. 10 ga 5 profillarimizning narxi 47 ming so'mdan boshlangan 80 minggacha bor. 8 ga 8 profillarimizning narxi 42 mingdan boshlangan 60 minggacha bor. Umuman kimga qanaqa profil kerak bo'lsa telefon qilsa, telefon qilsa nomerlarini aytib o'tamiz. Turbalarimiz, turba 15 turbadan boshlangan 100 gacha turbalarimiz bor. 15 dan 100 gacha narxlari, srednyi o'zi turbalarimizning narxlari 2000 dan boshlab to 100 minggacha metrlarlik turbalarimiz bor. Bularni ham har qaysini qanaqa metrlar kerak bo'lsa, qanaqa talshina, qanaqa sten kerak bo'lsa, agar vaqtlar bo'lsa telefon qilib so'rasalar ham bitta-bitta tushuntirib o'tamiz. Endi buncha narsani aytishga juda ko'p vaqt kerak bo'lsa. Turba profillarimizni, narxlarimiz, nomerlarimizni yozib qo'ysangiz, shunda nomerlar bilan telefon qilsalar aytib o'tamiz, qanaqasi kerakligini. Bemalol murojaat qilaverasizlar, bizning kanal nomidan kelsangiz, skidka bo'ladi albatta. Obzatim bo'ladi. Men kalal sog'izlar ham bor. Ishlanglarimiz bor, ishlarning 32-taligi, 38-taligi, 42-taligi bor. Ular narxini 7000, 8000, 9000 naqd beramiz. Kalot sog'izlarini 30 dan boshlangan 70 gacha kalot sog'izlarimiz bor. Bular narxlari 100 mingdan 600 ming so'mgacha. Stashka setkalarimiz bor. 15 ga 15, 20 ga 20 stashka setkamiz bor. 25 ming so'mdan 20 ga 20 sini, 35 ming so'mdan 15 ga 15 larni narxlarini qilib beramiz. Menimcha hamma narsa bo'ldi, ha. Kechirmang.